Mana shu joyda yotdik. Wi-Fi ham bor ekan mana shu tog' tepasida. Lekin juda zo'r ishlamaydi, no bor. Ko'mir yoqar ekan, svet bor. Produktlarni olib kelsa, gaz nima bor bo'ldi. Bitta odam bor ekan bizdan tashqari. Mana. Video mana shu. Meni video mana bunaqa. Ko'ryapsizlarmi? Sovuqligida. Quyosh ko'rinaman deyapti xudo. Mashina o'sha yoqda bir joyda qoldi. Peshkom kelganmiz loyda. Hamma yo'q, ayollar ho'l, kechqurun. Shaqara bosib ketaverar ekansan, sovqotsang, tezroq yetib boray issiqxonaga deb. Aynan qilib kiyib oldik bir bola. Mana bu yerda hamma xonalar bor ekan. Shunaqa qilib mana shu joyga kelib olganmiz. Kunora bu yerda yomg'ir ekan. O'zbekistonda havo jazirama issiq, bu yerda salqin ekan. Biz hozir pashti eng oxirgi tepalikdagi uydamiz. Mana shu vidni bergan ekan. YouTube'ga qo'ygan ekan. Bizniki ikkinchi oyna. Mana ikkinchi etaj ana shu ikkinchi oyna.